Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar hamda balov ko'rsatuvining aziz muxlislari. Navbatdagi balov ko'rsatuvimiz yana efirda. Bugungi sayohatimizni Andijon viloyati Shahrixon tumanidan boshlaymiz. Andijonning go'zal va xushmanzara tabiati har qanday kishini rom etadi. O'zbekistonning sharqiy hududida joylashgan Andijon viloyati o'zining boy tarixi, madaniyati, urf-odatlari bilan alohida ahamiyatga ega. Manzilga yetib kelishimiz bilanoq mahalliy baliqchilar bizni quchoq ochib kutib olishdi. Bugun andijonlik do'stlarimiz baliq ovi musobaqasini uyushtirishgan. Ular bilan birgalikda zog'ora va amur baliqlarini ovlaymiz. O'ylaymizki, bellashuv qiziqarli va o'ziga xos tarzda bo'lib o'tadi. Demak, baliq ovi sayohatiga tayyor bo'lsangiz, unda biz bilan birga bo'ling. Marhamat. Baliqchilarimiz sekin astalik bilan qirg'oq bo'yiga qarmoqlarini joylashtirib, ovni boshlab yuborishdi. Ko'ramiz, bugun ovimiz qanday kechar ekan. Buni vaqt ko'rsatadi. Bittadan ilmoq, bittadan qalmoq. Yem qachish yo'q. 5 kishi 5 kishi turib olsin. Mana hurmatli teletomoshabinlar, har bir ishtirokchimizda ketma-ketlik bilan zog'ora baliq ovlanyapti. Lekin ba'zida qarmoqdan ham chiqib ketmoqda, lekin bizni xursand qilyapti. Bu yerda zog'ora baliqlar juda ham ko'p ekan. Zog'ora, amur baliqlari ko'rib turganingizdek, baliqchilarimiz, ishtirokchilarimiz kayfiyatni ko'tarinki ruhda olib borishmoqda. Chunki qarmoqqa baliq ilinyapti. Demak, musobaqamiz davom etadi. Biz ketma-ketlik bilan ishtirokchilarimizning natijalarini sizning e'tiboringizga ko'rsatishga harakat qilamiz. On soniya o'tmasdan qarmoqqa baliq ilinyapti. Baliq juda ham ko'p, serob. Har qanday baliqchini xursand qiladi mana shunday ov jarayon. Albatta, baliqchilarimizga omad tilab qolamiz. Mana qaysi xo'rakka ovladingiz? Chuvalchang. Chuvalchangga juda ham yaxshi ovlanyapti, chunki kuz paytida baliq aynan oqsil yig'ilishi kerak. Mana chuvalchangga mana natija. Har bir baliqchimizdan biz xo'raklarini so'rab olamiz. Asosan ko'proq ular chuvalchangga ovlashyapti. Baliq ovlayapti. Hech kim zerikkani yo'q. Mana navbatdagi natija. Keyingi jamoada mana yana zog'ora baliq ovlandi. Sizga yaqinroq ko'rsatsangiz bu natijani. Mana zog'ora baliq. Chiqaraver. Ana natija, mana natija. Mana ko'rib turganingizdek, jamoaning natijalari tezda harakat qilib, mana 1 soat ichida mana shuncha zog'ora baliqni ovlashga muvaffaq bo'ldi. Og'irligi taxminan 1-15 kilo keladi. Tashang suvga. Mabud bo'lmasin. Hali musobaqa yakunidan keyin hakamlarimiz o'lchab olishadi. Yurtimizda baliq turlari juda ham ko'p, lekin har bir turdagi baliqlarni ovlash mas'umi bo'ladi. Ayni kunlarda zog'ora va amur baliqlari faollashgan.
Mana ko'rib turganingizdek, barcha baliqchilarimizning diqqat e'tiborlari aynan shu baliqlarga qaratilgan. Kim qanday ovlayapti? Qanday usulda? Qanday xo'rakdan foydalanishyapti? Kerakli bo'lgan ma'lumotlarni suhbatimiz mobaynida bilib olamiz. Demak, tasvirchimiz bilan birga ular tomon yo'l olamiz. Ishtirokchimizga yana baliq ovlanyapti. Har bir ishtirokchilarimizda baliq bor. Bu juda ham yaxshi. Xursand qilyapti. Mana navbatdagi zog'ora baliq. Hali biz suhbatlashmasimizdan oldin mana tezda qarmog'imizga baliq ovlanyapti. To'g'ri suhbatlashga harakat qilyapmiz. Vaqt ham oz, lekin qarmoqqa ketma-ketlik bilan uryapti. Albatta biz har bir baliqchidan sir asrorlarini o'rganishga harakat qilamiz. Qaysi xo'rakka ovlayotgani, chunki ularning qarmoqlariga ketma-ketlik bilan zog'ora baliq ovlanyapti. Bu yerda ko'ryapman. O'zingizni tanishtirsanglar. Sherzodbek. Sherzodbek, familiyangiz? Halimov. Halimov. Ermat Abdulahad. Sherzod aka, mana hozir ko'rib turibmiz, qarmoqlarga ketma-ketlik bilan zog'ora baliq ovlanyapti. Bu juda ham yaxshi, har bir baliqchi orzu qiladi. O'zimiz ham zo'r chiqyapti. Sherzod aka, mana ko'rib turibmiz, bu yerda nima bu yerda? Faqat ilon chuvon. Chuvalchang, ha? Chuvalchang. Endi toting. Bo'ldi. Ana chiqdi yana bitta. Yana ko'rsatuvdi. Yana ham qiziqar. Mana shu yerda bo'lsanglar chiqaveradi shekilli. Juda ham yaxshi. Mana hozir ishtirokchimizga zog'ora baliq mana menimcha ovlandi. Ovlandi. Juda ham yaxshi. Mayli, ungacha biz siz bilan suhbatlashib turamiz. Bu yerga ko'katlar qo'ygan ekansiz-a? Kit berish uchun-a? Kit berish uchun. Ha, juda ham yaxshi. Mana chuvalchang. Krup, kashnich, shunaqa narsalar tashlab qo'yamiz. Chisnoy. Sarimsoq piyoz, a? Sarimsoq piyoz. Juda ham yaxshi. Shu narsalar jicha hid beradi. Mana shu zog'ora baliq yaxshi chiqadi. Bunaqasini men birinchi marta ko'rishim. Makkalar ham solinyapti-yu, ularga unchalik urmayapti. Juda ham yaxshi. Mana ko'rib turganingizdek, baliqchilarimizning sirlari bor. Mana ko'rib tur, aynan ko'kat bilan o'sha hidi o'tadi. Aynan kuz paytlarida chuvalchangga o'zi yaxshi ovlanadi, to'g'rimi? Yaxshi ovlanadi. Chuvalchangdan boshqa narsaga endi makkalarga hozir urmaydi. Ha, urishi mumkin, lekin juda qiyin. Sekin, bu musobaqa nimalarda bitta. Mana shu yaxshi. Chuvalchang yaxshi. Chuvalchang yaxshi. Hurmatli havaskor baliqchilar, ko'rib oling, agar ovga chiqsangiz, mana aynan chuvalchangga har xil ko'katlarni qo'shsangiz, hidi o'tadi, albatta ovingiz barobar keladi. Bizni kuzatishda davom eting. Baliqchilarimiz mana ikkinchi bosqichni ham boshlab yuborishdi. Aynan o'sha birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rinni olganlar, aynan o'sha chempionlar o'zaro bellashadilar. Hozir mening yonimda professional baliqchi, aynan jamoa ishtirokchisi Soliyev Ikromjon. Baliq qanday ketyapti? Baliq hozir juda zo'r ketyapti. Kunlar ham zo'r. Xudo xolasa hozir ikkita zog'ora baliq ushadi. Mayda baliqqa chiqmadi. Endi yana chuvalchang tashladik. Hozir men ko'rib turibman, bu yerda mayda baliqlarni ham kesib, bo'lak qilib, aynan o'sha baliq go'shtidan ham olayapsiz. Olayapmiz unga ham. Unga ham yaxshi qaraydi baliq hozir. Qanaqa baliq ovlanadi? Zog'ora baliq ovlanadi. Ovlanadi. O'zi asosan yirtqich baliqlarga qo'yiladi. Ilon bosh ham oladi. Biz bilamiz, aynan o'sha baliq go'shtiga yirtqich baliqlarni ovlanishi, lekin zog'ora baliq ovlanishini biz kamdan-kam holatda eshitganmiz. Yirtqich baliq ham aylanib ketar ekan, to'g'rimi? Aylanib ketadi. Bu yo'q endi. Maydaroq ana ilchinka baliqlardan qo'yyapmiz, kesib-kesib. Shunda natija bor. Natija bor, Xudo xolasa. Nima, Ikrom aka, baliq ovi siz uchun nima? Biz uchun hobbi-da. Baliq hozir natija bo'ldi. Ha, torting. Ketib qoldi. Ketib qoldi, lekin biz xalaq bermaymiz. Ikrom aka, siz musobaqani davom ettiring, chunki bu yerda aynan shiddat bilan bellashyapti, aynan jamoalar o'rtasida.
Albatta, qarbonni tashab, biz bilan suhbatlashing. Biz sizga xala bermayapmizmi? Yo'q. Albatta, qarbonni shunga qarab turamiz. Agar natija bo'ladigan bo'lsa, teletomoshabinlarimizga namoyish etamiz. Bo'ladi. Ikrom aka, umuman ko'p chiqib turasizmi baliq oviga? Juda ko'p chiqaman, har kuni deyarli. Ish qolib ketmayaptimi? Yo'q, ish qolmaydi. Ish ham o'z o'rnida. Ishdagi, beshdagi. Xudo baliq oviga chiqamiz, kechasi yuramiz ko'pincha. Demak, o'sha ishdan keyin kechki payt baliq oviga. Charchab qolmayapsiz? Yo'q, charchaymiz endi. Ozmi-oz. Demak, baliq ovi sizga dam. Dam ovi, dam. Asablar joyiga keladi. Bu necha yoshda boshladingiz bu baliq ovlashga? 20 yildan beri. 20 yildan beri. Ya'ni yoshlikdan. Yoshlikdan beri qiziqamiz. Mana hozir yana tortayapti. Qanaqa baliqlar oladingiz shu paytga qadar? Har xil. Laqa baliq, zog'ora baliq, marinka, shum baliq. Men sezoniga qarab olaveraman. Mavsumiga qarab. Mavsumiga. Juda yaxshi. Eng yirik hajmdagi baliqlar. Albatta, biz har bir baliqchidan suhbatlashgan paytimizda eng rekord darajadagi balig'ingiz qanday deymiz? 5 kilo 600 yumush oldim. Nima baliq? Zog'ora baliq. Zog'ora baliq, ha? Aynan qayerda? Shu ana zovullarda. Zovullar. Hani yovvoyi tabiat. Yovvoyi tabiatda. Ha, bilasizmi? Nega hozir yovvoyi tabiatlari ko'p joylar to'kilib yuborgani uchun chiqmay qo'ydi. Albatta. Ko'llarda chiqyapti, bir 2 kilo, 3 kilo. Albatta, brakonyerlarga biz har doim qarshi bo'lib kelganmiz. Mana hozir yildan yilga safimizga aynan o'sha baliqchilarimiz ko'pchilik kurashyapti. Bu yaxshi natija. O'ylaymanki, kelajakda albatta brakonyerimiz kamayadi. Ko'llarimizda, daryolarimizda baliq mo'l ko'l bo'ladi, to'g'rimi? Tayyorlashmiz shunday. Albatta, biz tilab qolamiz. Ovingiz barordan kelsin, sizga xalaq bermaymiz. Albatta, natija bo'ladigan bo'lsa, bizni chaqirasiz degan umiddamiz. Natija bo'ladi, xudo xolasa. Juda yaxshi, baliq ovi ko'rsatuvimiz davom etadi, hurmatli tomoshabinlar. Mana suhbatimiz davomida Ikrom akaga qarmoqlariga baliq ilindi. Yo ilon baligi yo zog'ora baligi bo'lishi mumkin. Tasvirchimizdan iltimos qilamiz. Qanday baliq ekan? Ye. Zog'ora baligmi? Ye, qoyil. Aynan o'sha baliqning aynan go'shiga tushdi. Mana ko'rib turganingizdek, chuvalcheng ham bor, bu yerda baliq. Ha, ikkalasini aralashtirdingiz-a? Qoyil, chuvalcheng va baliq go'shtidan mana aynan mayda baliq go'shtidan zog'ora baliq ovlandi. Ikrom aka, sizni tabriklaymiz. Yomon emas. Qo'llagan usulingiz ish beryapti. Ovlari barordan kelsin deb qolamiz. Bu yerda esa muxlislar turishibdi. Ular ham boya birinchi bosqichda ishtirok etishdi, lekin omadlari chopmadi. To'g'rimi? Nima bo'ldi? Omadimizcha chopmadi. Bizga nimasicha aytganimizdan kamroq olib qoldi kilosi. Endi mana ikromjonlarga mana shu qo'llab-quvvatlab turibmiz. Bular ham o'zimizga nima sharxonliklar bular ham hammasi. Hammamiz sharxonlik edik. Mana shu yerga kelib musobaqada qatnashib ishtirok etdik. Mana endi hozir bularga nima muxlislik qilyapmiz hozir. Necha kilo yetmadi taxminan? Bizga jicha sheriklariga yoshlik qiluvdi. Yoshligidan ular nima qilishamadi. Bizga Amerika o'zim yaxshigina ushadim. Ularga jicha yoshlik qilishib, oma chopmay qoldi. Endi shu oma chopganlarga endi mana keyingi turda ishlashyapti. Ushlashyapti baliqlarni. Juda ham yaxshi. Biz ko'rib turibmiz, qirg'oq bo'yida ba'zi muxlislarimiz hali ketmagan, lekin ishtirok etganlari ba'zi bular ketgan, ba'zi bular qolgan. Sizlar shunchalik baliq oviga berilib ketgansizki, ketkilar kelmayapti. Sizga qiziq natija. Kim birinchi o'rinni oladi, to'g'rimi? Ikromjon olsa kerak deb qo'llab-quvvatlab turibmiz. Ikromjonni yonidamiz. Oxirigacha turamiz. Umuman baliq oviga qiziqishingiz qachondan boshladi? Nima uchun baliq oviga shunchalik qiziqish paydo bo'ldi sizda? Baliq oviga bu yoshligimizdan 4-chi, 5-chi sinfda o'qirdik u paytlarda. Bizi yonimizda shu bir yashaydigan xonadonimizdan 100 metr narroqda Shahrixon soy o'tgan, shu hamma shahrixonliklar o'sha yerdan o'zi malaka oshirib ovchi nimasini boshlanganda ovchilik. Har bir insonni aynan baliq oviga chiqqanda davolaydi, chunki suv g'uborlaringiz tortib oladi, asablaringiz tinchlanadi va albatta tabiat qo'ynida dam olish o'zgarasha gashti bor, to'g'rimi? Gashti bor albatta, bu boshqa narsada bu. O'zgacha, buni ta'riflash qiyin buni. Baliq oviga kelganlar biladi buni. Albatta, yoshlikda sizlar baliq oviga qiziqib shunchalik chiqqansizlarki, albatta bu o'sha paytda, yoshlik paytda, endi bolaligim, pocholigim davr payti bo'ladi. O'sha tuyg'ularni unutmagan holatda aynan o'sha jarayonni
bittasizlar, to'g'rimi? Kundan kunga shu malakamiz oshib kelyapti-da, shu yoshligimizdan mana kattalardan o'rganyapmiz. Har xil ovchilardan o'rganib, malakamiz ko'payib boryapti kundan kunga. Buni ham yaxshi. Demak, bir ilm desa ham bo'ladi, to'g'rimi, balog'on? Ha, buni bir har bir nimasini o'qib-o'qib boraverasiz, kitobga o'xshaydi-da bu ham bir. Albatta, tabiat o'ziga yarasha sirli va unda o'rgangan sayin sirlari, yangiliklari ochilib boraveradi va yana sirli bo'lib qolaveradi. To'g'ri. Kundan kunga yangi nimalarni o'rganib boraverasiz-da balog'ovda. Hurmatli teletomoshabinlar, e'tibor bering, aynan o'sha ularning futbolkalarida balog'ovi deb yozilgan, aynan Shahrixon 2019. Bu degani aynan jamoa borgan sari professional tomon yo'l olmoqda. Juda ham yaxshi. Umuman tashkiliy ishlar qanday ketyapti? Tashkiliy ishlar juda yaxshi bo'lgan, yaxshi tashkillashtirilgan. 55 nafar yigit qatnashdik bugun. Hozir 15 kishi ikkinchi nimada 15 kishi qatnashyapti. Hamma shart-sharoit yaxshi, zo'r. Juda yaxshi tayyorgarlik bo'lgan. Tashkilotchilik ishlar yaxshi. Tashkilotchilarga rahmat. Ko'l juda yaxshi, hamma sharoit yaxshi yaratib berilgan. Hech qanaqa bir tomoni yo'q bu yerda hozir. Juda ham yaxshi. Bo'lmasa, baxtlarimizga omad tilab qolamiz. Sizlar esa muxlislikdan to'xtamanglar. Oylar borardan kelsin. Qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar. Karp balig'i ovlandi. O'zi musobaqa juda ham ajoyib tarzda o'tmoqda, ham qiziqarli. Qaysi bir ishtirokchiga bormang, ularda natija bor. Eng asosiysi baliqsiz bo'layotgani yo'q. O'zingiz chiqazib olmasangiz chiqaramiz-da biz. Nijodaga qanaqa xo'rak ovladingiz? Chuval. Chuvalchang. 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 Mana ko'rsating. Juda ham chiroyli baliq, karp. Suhbatimizni davom etamiz. Xo'rakni qo'yasiz. O'sha mo'ljallagan joyga, hududga otasiz. Siz bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Agar natija bo'ladigan bo'lsa, biz harakat qilamiz til tomoshabinlarimizning e'tiboriga namoyish etishga. Qoyil. Navbatdagi suhbatdoshimiz professional baliqchi Hakimov Nizomjon aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ovlar qanday ketyapti? Ovlar hozircha o'rtacha yaxshi. O'rtacha yaxshi. Stabilni. Demak, zeriktirayotgani yo'q. Yo'q, vaqti yo'q zerikishga. Nizomjon aka, ko'pchilik baliqchilar o'sha tayoqchani qo'yib, bemalol o'tirib baliq ovlashadimi? Stajim 50 yil. Baliqda 50 yil, 6 yasharimda boshlaganman baliq ushlashni. Nizomjon aka, o'zingiz necha yoshdasiz? 56 yoshdaman. 50 yil. Yarim asr. Yarim asr. 50 yil ichida ancha-muncha narsalarni o'rganib olgan bo'lsangiz kerak. Juda ko'p o'rgandim, juda ko'p o'rgatdim shogirdlarga. Shogirdlar ham bor. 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 O'g'illar hammasi baliqchi, nevaram ham qiziqadi. Oilaviy bizda. Hozir Nizomjon aka qarmoqlariga baliq ilindi, aynan qarmoqlariga. Bemalol o'tirib, biz bilan suhbatlashib, ham zog'ora baliq olayotlar, qoyil lekin bor. Bir xil baliqchilarimiz bor, ishtirokchilarimiz xursand bo'lib ketganida qarmoqni tortib, yugurib borib, bunaqa yo'q ekan. Sizda ko'ngillik, xotirjamlik bor ekan. Xotirjamlik. O'pt bor. Tajriba bor. Misoq, piyoz berdi. Misoq, ukrop, chesnok, hidi kelib ketgan. Makkani ham qaynatganmiz. Unga asal qo'shib qaynatiladi makkaga. Konservalangan makkani. Unga asal qo'shganmisiz? Asal qo'shib bor. Ham asal, ham qaynatgan. Qaynat. Bo'lsa o'zi tayyor konservadan Jo'xorisdan foydalanishadi baliqchilarimiz. Nizomjon aka esa qaynatib ham asal qo'shganlar ekan. Undan yaxshiroq bo'ladi. Manduildan yaxshi bo'ladi. Musobaqamiz qizg'in tarzda davom etyapti. Mana yakunlanishiga 5 daqiqa bor. Ungacha esa mahalliy baliqchimiz va ular o'zlari ham baliq yetishtiradilar. Hakimov Saidulla aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bo'sh paytlarda baliq ovlab turar ekansizda. Ibrohimjon, alaykum assalom. Xush kelibsizlar avvalo biz shahrimizga, shahrixonimizga. O'zim shu bizga ham hobbida. Baliqchilik asosan shu o'zimiz tug'ilib o'sgan joyimizda soy o'tgan shahrimiz o'rtasidan. Ko'proq bo'sh vaqtimizda soyga chiqib shu qiziqishda. Shu bugun mana musobaqa tashkil qilingan ekan.
shunga qatnashyapmiz havaskor sifatida. Bizni ham yaxshi. Baliqchilikka qiziqayotgan muxlislarimiz bor. Qanday maslahatlar bergan bo'lardingiz? Davlatimiz tomonidan Ibrohimjon oxirgi yillarda baliqchilikka boshqa sohalarga qarab juda ko'p e'tibor qaratilyapti. Ayniqsa keyingi 2 yil ichida juda katta islohotlar, mana chetdan baliq boqish turlari, intensiv usulda baliq boqishlar. Biz ham shu usulga qiziqib turibmiz. Endi kelajakda shuni ham rivojlantiramiz. Hozircha shu shunaqa ko'llarda, suvning ko'llarida baliq boqamiz. Shu bahor oylarida baliq chavoqlaridan tashlaymiz, asosan zog'ora baliq, do'ng peshona. Bir mavsum kuz mavsumigacha boqib, ularni yetishtirib, xalqimizga shu to'kin sochin dastxon qilishga qo'ldan kelgancha hissalarni qo'shyapmiz-da. Lekin serdaromad sohalardan bittasi tavsiya qilaman, halol kasb. Endi baliqchilik 10 oy, kami 8 oy muddatda o'zining natijasini beradigan narsa. Shunga sabr qilib, qunt qilib, mehr berib boqib, nasib qilsa kuzda hosilni ko'riladi. Serdaromad hosil yaxshi, nasibiga yarasha. Necha yildan beri shug'ullanasiz? Aynan bu yo'nalish bo'yicha. Bu yo'nalish bo'yicha 3-yil, 4-yil. Yil 4-yil bo'ldi shu baliq yetishtirishni boshlaganimizga. Lekin baliq ushlash o'zi hobbi. Aytdim-ku, yoshlikdan shu narsaga qiziqib, oshna og'aynlar bilan dam olish kunlarida baliq ushlab turamiz. Sadal aka, samimiy suhbatingiz uchun rahmat. Albatta, siz bundan keyin kelajakda aynan o'sha o'ylagan maqsadlaringiz, orzularingiz amalga oshsin deb qolamiz. Rahmat sizlarga ham kelganlaringiz uchun. Ishlaringizga rivoj. Bu dunyo bo'ylab ter kanaliga, xolosa baliq ko'rsatuvlariga o'zimizni samimiy minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat. Rahmat. Yaxshi kunlarga. O'yiz baroridan kelsin. Xo'p, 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 rahmat. Baliqni qani qilib bo'l. Qapta kelsin. 6 kiloligi olma, 6 kiloligi nasha. Ana bitta katta suyakli bo'lma, haylo aka. Haqqatda sindiradi-yu. Suyakka ham yaqyo. Ma'noni o'tib ketib qoladi. Kichkina olgansiz-da. Gapirin chiqib ketding. Kameraga olib keldim. Chiqib ketib bo'ldi endi yaqinlashganda. Qotib beryapti. Nima, nechinchi guruh, uchinchi guruh? Nima yozib oldinglar? Turnir bo'yicha 2-chi o'rin egalari Sardorbek akani jamoasi deb e'lon qilamiz. Kumush medal bilan. 2-chi o'rin. Albatta, Shahrixon baliqchilari astoydil harakat qilishdi va o'zlarining nimalarga qodir ekanligini ko'rsata oldi. Ana endi esa hayajonli daqiqalar onlari boshlandi. Birinchi o'rin kimga nasib etdi ekan? Hozir bilib olamiz. Birinchi turnirdagi mutlaq g'olib deb Yoqubjon akani guruhpasini e'lon qilamiz va tilla medal bilan taqdirlaymiz. Albatta, oltin medallar bilan muborak bo'lsin. Juda ham yaxshi. Albatta har bir ishtirokchilarga, har bir jamoaga ana shunday birinchi o'rin tilab qolamiz. Ana shunday natijalarga erishsin va birinchi o'rin sohibiga aylansin. Demak, kubok muborak. Bu galgi birinchi o'rin jamoani hozir hakamimiz e'lon qiladilar. Marhamat. Birinchi o'rin jamoasi bu Sanjar akani komandasi bo'lib 56 kiloyi 200 gram. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Sanjar aka, sovg'alar muborak bo'lsin, medallar muborak bo'lsin. Mana shu medallar sizlar uchun astoydil harakat qildinglar. Jamoalar juda ham haqiqatan ham kuchli edi. Tabriklaymiz qarsaklaringiz.
G'alaba kubok sizlar uchun. Bugun Sanjar akaning jabolari bugun chempion bo'lishdi va undan tashqari Dunyo bo'lyap telekanali bizdan faqat yorqlarimiz bor. Marhamat. Ana shunday musobaqalarda g'olib bo'ling. Marhamat. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Sovg'alar muborak bo'lsin. Musobaqa davomida eng yirik hajmdagi baliqni ovlagan baliqchimiz Otaxonov Ulug'bekka mana bu diplom siz uchun taqdirlanadi. Rahmat. Tabriklaymiz. 2 kilo 600 big fishga sazovor bo'ldilar. Ana endi esa hurmatli tomoshabinlar, ishtirokchilarimizni, javonlarimizni tabriklaymiz. Muborak bo'lsin. Hurmatli tomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimiz ajoyib tarzda bo'lib o'tdi. Baliqchilarimiz o'zaro bellashdilar. Qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, tabiatimizni asrab avaylik. Baliqchilarimizga esa ovlari barordan kelsin deb qolamiz. Xayr, salomat bo'ling.